Yoningizga olgansiz. Internetda Muhiddin aka. Qayerga borsam mani Mana. haydab yuboryapti. Aka, mani xatoyim 8. Qayerga borsam bir xatoyimni izlab topishyapti hamma. Aka, mani ayb ukam deb до конца oling, balkim UFCgacha borarman. Ukam deb oling, aka. Xato qilsam uring, teping. Ey, долбоёб, xato qilding, mani so'kding, yibanding, xalqqa olib chiqing. Uzr so'rading, qilaman akaligi. Man siz ketsangiz, man aka, menga kim qaraydi? Kim qaraydi, aka? Qayerga San boraman? shu darajada ichingdagi narsang bor ekan. Nima qochib yuribsan? Pulim yo'q, ne qildi, aka? Pulim yo'q, Puling ne yo'qligi qildi? bo'lsa, nima biron marta sendan pul so'ralganmidi? Menga qara, публика ga o'ynama, o'zingni bosib нормально gaplash. Pulini men beraman dedim sizga, aka. Мужик bo'lsa, shu yerda gapirsa Amirxon. Men aytdim, ha, biletini o'zim olib beraman dedim. 2 kun oldin sizni qanaqa so'kib tashladim? O'g'il bola bo'lsang, gapir bilan. Yo'q, Biletini o'zim olib beraman. Ey, 2 kun oldin sizni qanaqa so'kdim? Men.